Muttaham oshnalar bo'ladi, bilasizlarmi? Ha, nazorat ishida ustoz hammaga daftar tarqatib borib, "Kimniki chiqmadi?" desa, "Meniki" deydi-yu. Hamma berganlari chiqdi, bitta seniki chiqmay qolishi mumkin emas. Men bilmayman, ustoz, ustida Beruniyni rasmi bor. Men berganman, точно katta daftar bergan 12 varaq. Ustoz ham mana shu arxivlarda istab topolmay kelib, bo'pti, 2 varaq yozasiz, 2 varaqni ham boshqasidan olib yozardi. Eng qizig'i test bo'ladi-yu, test javobidan keyin ustoz kelib turib, "Senlarga ko'chirmagin deyovdim. Nimaga ikkovingni javobing bir xil?" deb berdi. Ha, savol bir xil bo'lgandan keyin javob bir xil bo'ladi. Yaponiyani poytaxti deganingizdan keyin Tokioni belgilaymiz deb tursangiz, muttaham yana boshlab qoladi. Ustoz, men bunga aytdim. 27 bo'ladi desam, bu mana shu oldi partiyaga o'tib bilib keldi nimanidir. Qaraya, Yaponiyani poytaxti 27. 5 kere 5 Germaniya ekanda unda. Haligi bolada ishlolmasdan siqilib o'tirib, bitta qarasanglar qilib hisoblab o'tirgan bo'ladi-yu. Eng qizig'i nazorat ishi tarixdan bo'lyapti-da, bilmayman nimani hisoblar ekan bola.